5 fevral Belgiya poytaxti Brüsselda Yevropa Quyosh energiyasi sanoatchilar kengashining uyushtirishi bilan Uyg'ur majburiy emgaki masalasiga bag'ishlangan ta'minlash zanjiridagi pokiza energiya va majburiy emgakka qarta davlatlarning inkosi degan temada ilmiy muhokama yig'ini o'tkazilgan. Yevropa Quyosh energiyasi sanoatchilar kengashi tarafidan tunji qitim o'tkazilgan bu yig'inda Yevropa parlamenti a'zolaridan Reinhard Bütikofer, Anna Kavazzini, Uyg'ur harakati tashkilotining raisi Rushan Abbas va Amerika Kommunizm qurbonlari fondining tadqiqotchisi Adrian Zins qatorliqlar nutq so'zlagan. Rushan Abbas xonim o'z so'zida Xitoy hokimiyatining Uyg'urdan iborat bir millat ustidan irqiy qirg'inchilik yurgizibli qolmay, uningdan qul sifatida foydalanayotganligini, Uyg'urlarning qon tari badliga vujudga chiqqan mahsulotlarni Yevropa bozorlarida sotayotganligini misollar bilan o'tirib qo'ygan. Yevropada turishliq kishilik huquq tashkiloti qo'g'duvchi muhofazachilar tashkiloti bu hafta Ispaniyaning Madrid shahrida Xitoyga o'tkazib berishga qarshi yordam berish markazining yo'li qo'yilganligini e'lon qildi. Xabar qilinishicha, qo'g'duvchi muhofazachilar tashkiloti Xitoyga o'tkazib berishga qarshi yordam berish markazining Xitoy talab qilgan kishilik huquq faoliyatchilarining o'tkazib berilishi va Xitoy qaytarilishining oldini olish uchun bu vaqtda xalqaro ko'rsatayotgan tirishchanliklarni moslashtirib, qonun ishlari bilan shug'ullanuvchilar, tadbir belgilovchilar va axborot kasbiy xodimlarini aloqador uchurlar bilan ta'minlaydiganligini hamda Xitoyning o'tkazib berish talabiga duch kelgan siyosiy panohlik tilaguvchi kishilik huquq qo'g'duvchilarini qo'shimcha mablag' bilan ta'minlashni umid qilganligini e'lon qilgan. Washingtonga joylashgan strategik va xalqaro tadqiqot markazi savdo to'rini kontrol qilishning Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi raqobatda afzallikka erishish uchun intayin muhimligini ta'kidladi. Mazkur organ Amerika bilan Xitoyning kvant texnikasi, yerim o'tkazgich, biotexnika, sun'iy idrok va telegraf qatorliq sohalardagi bozor raqobati va bexatarlik xavfi to'g'risida doklad e'lon qildi. Egilishicha, Amerika Kengash palata a'zolari Shvetsiyaning Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotiga a'zo bo'lishini tasdiqlamagan birdan-bir davlat bo'lgan Vengriyaga bordi va Budapeshtning qarorini o'zgartirish uchun diplomatik faoliyatlar yo'l qo'ydi. Amerika elchixonasi Kengash palata a'zolarining Shimoliy Atlantik ahdi tashkiloti va Vengriya duch kelgan strategik masalalarga markazlashgan vazifa uchun Vengriyaga borganligini aytdi. Pakistonda turmada yetayotgan sobiq bosh ministr Imron Xonning bosh ministr kandidati Pakiston adolat harakatining bosh kotibi Umar Ayubxon bo'lgan. Mazkur partiyaning oldin qatordagi arboblarining biri bo'lgan Ayub hozir soqchilar tomonidan turli ayblashlar bilan ayblangan ekan. Lekin bu uning kandidat bo'lishini to'siy olmaydi ekan. Ayub hozir yushirinib olgan bo'lib, soqchi organlari Imron Xon qo'lga ilingandan keyingi to'plan qatnashganlik to'g'risidagi ayblashlarni o'z ichiga olgan turli tekshirishlar uchun uni izlamoqda ekan. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning o'qitichi raqibi Alexey Navalniyning turmada o'lganligi e'lon qilingandan keyin Rossiya miqyosida uni xotirlamoqchi bo'lgan 100 dan ortiq kishi tutilgan. Yana bir tarafdan Alexey Navalniyning opisi Lodmilaga berilgan hujjatga qaraganda, uning 47 yoshlik o'g'li shu yer vaqti 16 fevral soat 14:17 minut o'tganda qazo qilgan. Navalniyning bayonotchisi Kira Yarmish ijtimoiy aloqa torida e'lon qilgan bayonotida uning o'lim xabarini dalilladi. Ammo buni qotillik deb aniqlab, uning jasadini oilasidagilarga topshirib berishini talab qildi.